Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz obunachilar, akalar hamda opalar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar, ishlar bilan charchashlar yo'qmi, jigarlar, xush kelibsizlar bugungi videoroligimizga. Imkon qadar mana shu videomizga befarq bo'lmaymiz, bitta laykni bosib, chiroyli bir kommentariy yozib qoldiramiz. Xudo xohlasa bugun biz yaxshi yetib keldik Sankt-Peterburgga. Ko'pchilar biz ko'rdik YouTube'da qaytaryapti, unday bunday degan gaplarni biz eshitdik, lekin inshaalloh biz xudo xohlasa yetib keldik Sankt-Peterburgga. Unaqa qattiq tekshiruv ham bo'lgani yo'q aeroportda. Sim karta bermaydi, registratsiya qilmasa, unday bunday dedi. Biron narsa, mana sim kartamni olganman, без registratsiya, без pasport. Hozircha ishlayapti. Bugun xudo xohlasa ish chiqaryapmiz Sankt-Peterburg metro Devyatkinadan kafedan chiqaryapmiz. Super Kabob, Super Kebab degan kafeni ko'p Piterda yurgan vatandoshlarimiz biladi. Ishimiz ham erkak ham ayolga bo'ladi. Ham erkak, ham ayol kishiga. 18 yoshdan to 40 yoshgacha ishchilar bo'lsa olinadi. Shavermada bo'ladi ishimiz. Smenasiga 3800 rubl va plyus yana 400 rubl обед ga bo'ladi. Значит, bu 4200 rubl degani smenasiga. 4200 rublni olsangiz, обед i o'zingizni kissangizdan. Agar 3800 olsangiz, обед, завтрак, ужин hammasi kafe hisobidan bo'ladi. Yotoq joyi yo'q. Dokumentingiz bo'lsa ham bo'lmasa ham farqi yo'q. Erkaklar, ayollar, kimdir mumkin bilish, shavermani bilmaymiz, qilayotganini qilib ko'rgan yo'qmiz desa, обучение bo'ladi, o'rgatiladi, bemalol kelib ishlashlaringiz mumkin. Kunlik to'lov, u har kuni kechqurun расчет qilinadi. Kimga agar qiziq bo'lsa, pastda nomerda WhatsAppga yozasizlar, bemalol kelib ishlashlaringiz mumkin. Assalomu alaykum, бародарои азиз, ҳама каса хуш омадем. Сӯзен тинҷен, саломати хуб. Бародарои азиз, ирӯз кор баровардаистам аз Санкт-Петербург. Кафе Супер Кабоб да мешавад, шавермачӣ дар корай. Я се-чор нафар дар корай, зан, мард фарқ надорад. 3800 сменашда мета, плюс 400 рубл барои обед мета. Кадомида интерес набоша, ҳар рӯз бегаҳда пулша расчет мекунад, ҷои хоб надорад. Документ дошта бошедам, надошта бошедам фарқ надорад, мегира корда. Бемалол поёнда ватсапай, ватсапда менависед, иншоалло омода кора сар мекунед. Саломат бошед, раҳмат барои дастгириҳо, бародаро, яктаи лайкҳоро, комментарияро мезанем, ҳамин видеои мо ки паҳн шавад.